Assalomu alaykum, do'stlar. Mana Damagani keluvdik. Menda bitta xona jo'r-jo'r bo'lib anaqamizda tortib qoldi. Qiziqishimizda. Assalomu alaykum, akalar. Bezovta qilmadikmi? Bir minutga mumkinmi? Kelib, do'konchi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Tinchmisiz? Ishlayapsiz, yaxshimi ko'ndingiz? Ha, rahmat, rahmat. Tinchlikmi? Nima Ha, kerak? aka, endi sizga bitta savolim bor edi. Bu darajaga qanday qilib yetishdingiz? Qanaqa darajaga? Biz hali darajaga yetishganimiz yo'q. Endi sekin-sekin boshlab 4,5 4,5 mingta obunachi bo'ldi. Obunachini yig'ishim oson emas-ku. Shunaqa oson emas, bizniki endi 400 ta bo'ldi. Endi Xudoning berishida endi sekin-sekin ag'dan bag'dan qilib, Kech berarkan. shunaqa To'ppa ag'dan to'g'ri. bag'dan qilib videolar qo'yarsangiz, sizga ham 1000 ta, 2000 ta, 3000 ta, 10 000 ta, 20 000 ta bo'lib ketadi-da. Endi biz ham sekin havaskormiz hali, Xudo xohlasa. Bo'ldi, aka, rahmat. Shunaqa To'p to'p. harakat. Rahmat, aka, sog' bo'lasiz. Xudo nasiyalar. Biz yo'pyapmiz, aka. Bizga ham o'chirib qo'yadi. To'ppa to'g'ri, do'stim. Mana ko'rdilar, mana akamiz kibirmas ekan. Xudoga shukur, yaxshi ekan. Layk bosib qo'ydi, подписка ni ham urib qo'yasizlar. A.